Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan tomosha qilayotgan aziz muxlislar, omonmisiz, salomatmisiz? Sizlar bilan yana bir haftadan so'ng ro'parasa studiyamizda tarjimon uz saytidagi trenddagi mavzular dasturida uchrashib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Bugun ham haftaning eng qaynoq yangiliklarini sizga taqdim etamiz. Demak, biz boshladik. Amerikaning bir necha yirik shtatlarida Falastinni qo'llab-quvvatlash aksiyasi bo'lib o'tdi. O'zbekistonlik qo'shtirnoq ichidagi xonanda muxolifatga atab kuylagan qo'shiq ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari o'rtasida keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Xitoyda 300 metrlik bino ma'lum vaqtga qiyshayib qoldi. Shahrisabzdagi hokim qabuliga borgan ayol jinnixonaga joylashtirildi. O'quvchilardan o'qishga ro'molda kelmaslikni so'ragan direktor xalqqa murojaat bilan chiqdi. Andijonda motamsaro ona haykal quchog'iga yotib video olgan TikTokerga tegishli chora ko'rildi. Qibraydagi dehqonlar tomonidan yetishtirilgan 9 gektar qulupnayli yer buldozer bilan buzib tashlandi. Endi shular haqida gaplashamiz. Shu kunlarda jahon hamjamiyatining e'tibori Isroil va Falastin o'rtasidagi mojarolarga qaratilgan desak, mubolag'a bo'lmaydi. Buni qarangki, otishmalar ortidan ko'plab begunoh insonlar, ayniqsa murg'ak bolajonlar qoni to'kilayotgani barchani yurak bag'rini larzaga keltirmoqda. Shu munosabat bilan Amerikaning ko'plab shaharlarida Falastinni qo'llab-quvvatlash aksiyalari bo'lib o'tdi. Aksiya paytida turli xil bayroqlar ko'tarildi. Ular orasida o'zbekistonlik bayroqni ham ko'rish mumkin. Shu haftada o'zbekistonlik o'zini xonanda deb tanishtirayotgan Shohjahon Bozorov muxolifat haqida tanqidiy qo'shiq kuyladi. Ayni damlarda ushbu qo'shiq va unga olingan klip ijtimoiy tarmoqda keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Shaxsan e'tiborimizni tortgan tarafi shundaki, ushbu klip Toshkent shahrida joylashgan katoliklar cherkovida tasvirga tushirilgan. Bundan qanday ma'no borligi esa ochiqcha tushunarsiz. Demak, davom etamiz. Ushbu haftada Xitoyning Shenchjen shahrida joylashgan 300 metrlik Sek Plaza osmonopar binosi ma'lum vaqtga qiyshayib qoldi. Bu holatni ichkaridan sezgan ko'plab insonlar darhol binoni tark etishga harakat qilishdi. Buni qarangki, binoda nega bunday o'zgarish bo'lganligini hali ham hech kim bila olmadi. O'sha paytda hududda na kuchli shamol, na kuchli zilzila bo'lib o'tgan edi. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, Xitoydagi ushbu bino 2000-yilda qurib bitkazilgan edi. Ushbu haftada Shahrisabz hokimi qabuliga borgan, 1964-yilda tug'ilgan Nodira Urinova jamoatchilik tartibini saqlash bahonasida majburiy ravishda asab ruhiy kasalliklari shifoxonasiga yotkizilgan. Bu haqda Shahrisabz shahar hokimligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Hozirda Urinova Nodiraning video murojaati yuzasidan maxsus ishchi guruh tuzilib, surishtiruv ishlari boshlandi. Alhamdulillah musulmonman deya xalqqa o'z murojaati bilan chiqqan Toshkent viloyati Chinoz tumanidagi 45-chi maktab direktori Zubayda Toshpolatova ro'mol mojarosi yuzasidan ortiqcha gaplarga berilib aytgan so'zlari uchun jamoatchilikdan uzr so'radi. Munosabatimdan jamoatchilikdan hamda ota-onalardan uzr so'rayman. Buni qarangki, ijtimoiy tarmoqlarda haykallar oldida bachkana videolar olish urfga kirganmi bilmayman. Bu hafta Andijon viloyatida qad rostlagan motamsaro ona haykal quchog'ida video olishga kirishgan TikToker 37 yoshli, bugungi kunda 3 nafar farzandning otasi Zafar Kimsanovga 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, ushbu haykal 2-chi jahon urushida qatnashgan barcha onalar timsoli hisoblanadi. Menimcha TikTokda mashhurlikka erishish uchun bu kabi bachkana videolar olish yaramaydi. Ushbu haftada guvoh bo'lgan bo'lsangiz, Qibray tumanida joylashgan 9 gektardan iborat bo'lgan qulupnaylar naq pishib turgan maydon buldozer tomonidan buzib tashlandi. Qanday sabab bo'lmasin, tayyor mevalar pishib turgan maydonni bu tarzda yo'q qilish insoniylikka to'g'ri kelmaydi. Dunyo bo'yicha bir soniyada juda ko'plab voqea va hodisalar ro'y beradi. Ular salbiy yoki ijobiy bo'lishi mumkin. Ilohim, kelgusi haftada biz albatta yaxshi xabarlar bilan sizlar bilan yana diydorlashamiz deya umid qilamiz. Azizlar, bir daqiqa davomida dunyo bo'yicha juda ko'plab voqea va hodisalar ro'y beradi. Ularni albatta yaxshilarini, yomonlarini qoldirmay sizga yetkazishga harakat qilamiz. Bizni e'tiborimizdan chetda qolgan mavzular bo'lsa, bemalol kommentariyalar orqali bizga yozib yuborishingiz mumkin. Demak, dunyo bo'yicha sodir bo'layotgan O'zbekistonimizda ro'y berayotgan voqea va hodisalar ana shulardan iborat edi. Buguncha tarjimon usta trenddagi mavzular dasturida ko'rishdik. Omon bo'ling.